Farzandingiz matematika va taqiriy fikrlash bo'yicha bilimlarni nafaqat O'zbekiston, balki xalqaro olimpiada chempionlaridan o'rganishini xohlaysizmi? Bizda Prezident va Al-Xorazmiy maktablariga tayyorgarlik bilan birgalikda darslardan tashqari har oylik musobaqalar o'tkaziladi va g'oliblar grantlarni qo'lga kiritadi. Shuningdek, turkiyalik matematiklar bilan hamkorlikda yozilgan kitoblarimizdan ko'plab o'quv markazlar asosiy adabiyot sifatida foydalanib kelmoqda. Farzandingizni ishonchli qo'llarga topshiring. Demak, IQ testini yechimlarini davom ettiramiz. Demak, xo'p. Ikkita jadval berilgan. Shu jadvallardan da 3-chi jadvalni markazdagi sonni topish kerak. Bu birinchi jadvalda e'tibor bersak, 7 ko'paytir 6, 3 minus 2. Shuningdek, bunda 4 ko'paytir 4, ko'paytir 7, 4 ko'paytir 4, 7 minus 2. Ya'ni xo'p, ikkala sonni ko'paytirib bularni ayirmasiga yana ko'paytirish kerak. Demak, bizda 8 ga 2 ni ko'paytirsak va 14 dan 11 ni ayirsak 8 ko'paytirib 2 ko'paytirib 3, ya'ni 48 bo'ladi siz javob o'rni. Xo'p, yuqoridagi ketma-ketlikni davom ettirgan javobni belgilang debdi. Demak, dastlab qora nuqta bu birinchida turgan uchburchakning ichida qora nuqta pastga tushganda uchburchak teskariga aylangan. Keyingisida mana qora nuqta yana bitta pastga tushib, o'sha qora nuqta joylashgan shakl, qalqonsimon shakl teskariga aylangan. Mana bitta pastga tushdi degani, ya'ni boshiga qaytib qoldi degani. Xo'p. Mana o'sha derazasimon shakl ham teskariga aylangan. Endi yana bitta pastga tushadigan bo'lsa, qora nuqta bu uchburchak teskariga aylansa, dastlabki holatga qaytadi. Va o'sha qalqonsimon shakl va o'sha derazasimon shakl. Demak, B javob. Xo'p. C3. Yuqorida ketma-ketlik davom ettirilgan javobni toping deyilibdi. Demak, e'tibor bersak, asos o'zgarmayapti. Mana. Bunda ham asos o'zgarmayapti. Faqat uchun qora nuqta joylashgan 3 mana bir safar soat strelkasi yo'nalishida ko'tarilgan, keyin ikkita pastga tushgan. Demak, keyingi safar bitta soat strelkasi yo'nalishida ko'tarilish kerak. Ya'ni o'z javoblar ichidan bittagina E javob to'g'ri keladi. Endi ikkinchi holatda ham tekshiramiz. Mana soat strelkasi yo'nalishida bitta surilgan mana. Keyin shu yerdan ikkita soat strelkasiga qarama-qarshi yo'nalishda surilgan. Endi yana bitta soat strelkasiga surilsa, markazga keladi. Mana haqiqatan E javob to'g'ri keladi. Sotot so'roq belgisida qaysi son turishi kerak deyilibdi. E'tibor bersak, har bir uchburchak tomonidagi sonlar yig'indisi 26 ga teng. Demak, 9 plus 3 plus 2 plus 4 plus 8 26 bo'lishi kerak. Demak, 10 qisqartirsak 16 qoladi. 12, 12 ni qisqartirsak 4 teng 4 bo'ladi. Demak, siz javob o'rinli. Sabit so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyilibdi. Demak, xo'p, haqiqatda mana 6 3 8, ya'ni uchburchaklarning birinchi sonini qo'shsak 17 chiqyapti. Keyin 7 8 9 ni qo'shsak 24 bo'ladi. Endi 2 bilan 3 ni va 1 ni qo'shsak necha bo'ladi? 6, demak 6 turishi kerak. Javob C6. So'roq belgisi o'rnida qaysi son turilishi kerak debdi. Bu birinchiga o'xshash misol. Birinchi savolga o'xshash. Bunda sal boshqacha mana 4 ga 4 ko'paytirsak 16, 16 ga 12 minus 8 ko'paytiram 4 ni, ya'ni 64. 3 ga 12 36, unga 9 minus 3 ni, ya'ni 6 ni ko'paytirsak 216 bo'ladi. 20 ga 2 mis 40, 9 ni 6 ni aytsak 340 ko'paytirsak 120. Siz javob. C7. So'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyilibdi. Demak, xo'p. Xo'p. 4 ga 4 16, 16 ga 6 ni qo'shsak 22, 3 ga 3 9, 4 ga 3 ni qo'shsak 13, 5 ga 4 20, 1 ni qo'shsak 21. Demak, 6 ga 7 ni ko'paytirishimiz 42, 10 ga 2 ni qo'shsak 44 bo'ladi E javob. C8. So'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyilibdi. E'tibor qiladigan bo'lsak, 4 ga 6 ni ko'paytirish, 3 ga 8 ni ko'paytirishga teng. 9 ga 2 ni ko'paytirish, 3 ga 6 ni ko'paytirishga teng. 7 ga 4 ni ko'paytirsak 28 bo'ladi. 20 nechini 2 ga ko'paytirsak 28 bo'ladi. 14 ni E javob.
S9 so'roq belgisi sonunda qaysi son turish kerak deyildi. E'tibor bersak, 7 tushib qolgan va qolganlari teskari tartibda yozilibdi. 7 eng kattasi. Endi bizda agar 5 ni eng katta deb tushib qoldirib, teskari o'qsa 342 bo'ladi. Demak, qonuniyat bajarilyapti. Endi 4 eng kattasi tushib qolib, undan teskarisi 23. Demak, G javob bo'lar ekan. S10. So'roq belgisi sonunda qaysi son turish kerak deyildi. Demak, 63 ni teskari yozgan, 47 ni ham teskari yozgan. Demak, birinchi ideyani topdik. 6 ga 3 ni qo'shsak 9 bo'ladi, 7 ga 4 qo'shsak 11 bo'ladi. Demak, topdik. Demak, 68 ikkalasini qo'shsak 14. 68 14 javob. Demak, barcha gipotezalarni yechishga muvaffaq bo'ldik. Fikrlaringizni izohda qoldirishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va o'quvchilar. Demak, ko'p sonli murojaatlardan keyin kitoblarimiz haqida batafsil tushuntirish bermoqchiman video orqali, ya'ni ruschasiga aytganda obzor qilamiz kitoblarimizni. Demak, kitoblarimizni eng sevimlisi, ya'ni eng hit paradda turganlardan biri bu Turkiyalik matematiklar bilan nashrdan chiqarilgan. Asosan 3-4 sinf, lekin 5-6 sinf o'quvchilari ham foydalansa bo'ladigan kitobimiz. Bu kitobimizda har bir savollar rang-barang tarzda va o'quvchilarni asosan diqqat, tasavvur, fikrlash qobiliyati rivojlanishiga mo'ljallangan savollarni o'z ichiga oladi. Xo'p, keyingi kitobimiz bu ikkala, ya'ni birinchi qism va ikkinchi qism bo'lib, mantiqiy matematika testlari deb nomlanadi. Birinchi kitobimizda 600 ta, ikkinchi kitobimizda 700 ta savol o'zbek va rus tilida. Barcha savollarni video yechimlari uchun QR kodlar berilgan. Bu kitoblarimiz asosan 2-6 sinflarga mo'ljallangan. Xo'p. 3-chi kitobimiz bu matematikadan olimpiada testlari bo'lib, bu asosan yuqori sinf o'quvchilari uchun mo'ljallangan. 3ta bo'limdan iborat. A va B bo'limlari bu 8-11 sinflarga mos bo'ladigan bo'lsa, S bo'limi barcha sinflar uchun mos keladi, ya'ni 200 ta yangi IQ testlarini o'z ichiga oladi. Xo'p. Yangi kitobimiz, ya'ni tandirdan endi uzilgan kitoblarimiz bu tanqidiy fikrlash va muammoli masalalar to'plamimiz. Bu to'plamni o'zi birdaniga 3ta kitobdan iborat. 1200 ta savol, shulardan 720 tasi muammoli masalalar, ya'ni inglizchasiga problem solving deyiladi va 480 tasi critical thinking, ya'ni tanqidiy fikrlash testlari. Bularda ham barcha savollar yechimlari videosi, video tahlili uchun QR kodlar berilgan. Demak, bu to'plamimiz asosan prezident maktablari imtihoniga tayyorlanayotgan, ikkinchi bosqichga topshirishga tayyorlanadigan o'quvchilar uchun mo'ljallangan. Bu kitobimiz yuqori sinflar uchun, lekin boyatgandek 3-chi qismi, ya'ni kitobdagi 200 ta IQ test barcha sinfga, o'sha boshlang'ich sinflarga ham mos keladi. Xo'p, bu to'plamimiz, ya'ni 1-chi va 2-chi qismlar bu boyatgandek 2-6 sinflarga mo'ljallangan. Demak, bunda 400 ta mantiqiy matematika testlari va 200 ta IQ test. Bu kitobimizda 600 ta mantiqiy matematika testlari va 100 ta IQ test. Bu kitobimiz esa Turkiyalik matematiklar bilan nashr etilgan. Barcha savollar rangli rasmlardan iborat. O'quvchilarni ko'rish, tasavvur qilish, diqqat va fikrlash qobiliyatlarini rivojlantirishga mo'ljallangan. Agar kitoblarimiz sizda qiziqish uyg'otgan bo'lsa, ushbu adminga murojaat qilsangiz, sizga batafsil ma'lumot beradi, ya'ni narxlari bo'yicha. Agar kitoblarni juftliklarda yoki uchliklarda kombinatsiyalar bilan xarid qilsangiz, kattadan katta chegirmalar beriladi. Barcha chegirmalar haqida batafsil ma'lumotni ushbu admin orqali bilishingiz mumkin. IQ testining yechimlari bilan davom etamiz. So'roq belgisi o'rnida qaysi son turibdi? Turishi kerak, ya'ni. Xo'p, bu turdagi savollarni bir necha marta ko'rganmiz. Mana ideya 8 bilan 4 dan kelgan. Ya'ni xo'p, 43698 ni 2 ga ko'paytirsangiz 87396 bo'ladi. 2 ga ko'paytirsangiz. Xuddi shunday mana 29767 ni 2 ga ko'paytsak 59534 bo'ladi. Demak, biz 48672 ni 2, ya'ni 2 ga bo'lishimiz kerak. Bu 24336 bo'ladi. Demak, 2 bilan 4 turish kerak bir javob. Endi C2 so'roq belgisi sonida qaysi sonlar turishi kerak deyilibdi. Demak, bekorga 2 ta sonni so'ramagan. Demak, mana 38 dan keyin uni
rakamlar ko'paytmas turibdi. Endi 38 ga 24 ni qo'shsak 62. Endi 62 ni rakamlar ko'paytmas 12, 62 ga 12 ni qo'shsak 74 bo'lyapti. Demak 74 ni rakamlar ko'paytmas 28. 74 ga 28 ni qo'shsak esa 102. Demak 28 dan 102 turish kerak. Soch quyidagilardan qaysi biri ortiqcha? Bir necha marta yechimlarda cho'ntirganman. Javoblar soni to'q bo'lgan holatda ko'pincha juft-juftda bo'ladi, bittasini juftda bo'lmay qoladi. Mana ranglar orqali ajratib qo'yganman. C va D bular bir xil, faqat borilgan. A va E bir xil, faqat B ni jufti yo'q. Buni o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin. Demak, bir javob o'g'irlik. C4 so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyildi. Bu juda ham ommalashgan turdagi IQ testlardan biri hisoblanadi. Ya'ni 29 ning kvadrati 841. 18 ning kvadrati 324. 196 nechchi ning kvadrati? Albatta 14 ning. Deb javob. C5 so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyildi yana. Demak, xo'p. Qaraymiz. Xo'p. 7 ga 8 ni ko'paytirib 8 ni ayirsak 48 bo'ladi. 48 bo'ladi, ya'ni 8 ga 48 qo'shsak boshqa tomondan 56 bo'ladi. 9 ga 7 ni ko'paytirsak 63, undan 5 ni ayirsak 58 bo'ladi. 11 ga 5 ni ko'paytirsak 55, undan 7 ni ayirsak 48. 6 ga 12 ni ko'paytirsak 72, undan 5 ni ayirsak 67 bo'ladi. Bu javob. Uzr. Xo'p, demak C6 so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyildi yana. Demak 25 dan 32 kelgan orasida farq 7. 2 bilan 5 ni qo'shsak ham 7. 32 bilan 27 orasida farq 5. 3 ga 2 ni qo'shsak ham 5. Demak bir safar oshdi raqamlarimizga, keyingi safar raqamlarimizga kamaydi. Endi qoida bo'yicha raqamlarimizga oshgan, ya'ni 27 ga 2 bilan 9 7 ni, ya'ni 9 ni qo'shsak haqiqatda 36. Demak endi raqamlarimizga kamayish kerak. 3 minus 6, ya'ni 9 ga kamayish kerak 27. Umuman olganda demak bu yerga bu 27 36 davriy ko'rinishda ketar ekan. Shuning uchun ham faqatgina 4 ta xat berilgan ekan. D javob o'rinli. C7. Demak bu turdagi savol adashmasam oldin ham ishlatilgan yoki eng kamida matematikadan olimpiada testlari 2-chi qism 1-chi qism kitobimizda shunga o'xshash savollar bor edi. Ya'ni xo'p bir xil chiziqqa nimalar o'tgan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ikkita oq, bitta qoralik uchun bitta oq o'tgan. Ikkita oq, bitta qoralik uchun bitta oq o'tgan mana. Xo'p. Uchta oqlik uchun bo'sh qolgan. Bitta oq, ikkita qoralik uchun qora o'tgan. Demak, ikkita bo'lsa o'tar ekan, uchta bo'lsa tushib qolar ekan. Bo'lganda bitta bo'lsa ham tushib qoladi. Uchta bo'lsa umuman bo'm-bo'sh turadi. Demak, bizda nega chizadigan bo'lsak, mana 3 ta oqlik uchun bu joyda hech narsa turmaydi yuqori qismda. Shuningdek, 3 ta qoralik uchun bu joyda ham hech narsa turmaydi. Xo'p, bitta oq, ikkita qoralik uchun qora turadi. Shuningdek, qora oqlik uchun qora turadi. Demak, bu A javobda berilgan. C8 so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyildi. Demak, juda ham qiziqarli misol. Demak 7 ga 8 ni ko'paytirsak 56 bo'ladi. Xo'p, 8 ga 6 ni ko'paytirsak 48 bo'ladi. Demak 9 ga 4 ni ko'paytirsak 36 bo'lishi kerak, demak 6 turadi. Deb javob berdi. C9 so'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak deyildi. Xo'p, bunda adashmasam 7 ga 9 10 ga 6, 5 ga 3 1 ga 7, 2 ga 2 3 ga 1. 4 ga 8 12, demak 12 ga nechchini qo'shsak 12 bo'ladi, 0 ni. Deb javob. So'roq belgisi o'rnida qaysi son turishi kerak? C10 oxirgi savol. Demak 9 ga 2 ni ko'paytirib 6 ni qo'shsak nechchi bo'ladi? 24. 7 ga 9 ko'paytirsak 63, 10 ga 9 qo'shsak 72. Demak 9 ga 5 ko'paytirsak 45, 10 ga 6 ni qo'shsak 51 bo'ladi. C javob. Mana hurmatli o'quvchilar, demak barcha savollarning yechimlari bilan tanishib o'tdik. Fikrlaringizni izohda qoldirishingiz mumkin. Sog' salomat bo'ling.